Ko'pchilik aytadida, aka, Spark bilan yuribsizmi? Hamma yuribman desam, ruchkasi qani, zamoklari qani dedi. Ko'rganlaringdek, umuman zamoklari yo'q, ruchkasi yo'q. Sababi nimagaligini mana hozir bitta ko'rsataman sizlarga, ozgincha sirini. Tayyor bo'lgan. Ukamta ko'rsataylik. Vau, mana. Haqiqiy karbonni effektini beradigan akvaprint deyiladi, to'g'rimi? Manimcha, bomba effekt bo'ladi. Voy do'stlar, mana tayyor bo'ldi. Mana eshiklarni ko'rishlar mumkin, ruchkalar ko'ryapsizlarmi? Xudo xohlasa, bitta polirovka qilganimizdan keyin bundan ham ochiladi. Fikrlaringiz qanaqa endi bu o'zizga? Yoqqan bo'lsa bo'ldi, aka. To'g'risi, menga yoqdi, uka. Dastingizga Alloh baraka bersin. Bitta savolim borda, necha kunda tayyor bo'ladi, mabodo yechib tashlab ketishsa? Hop, bugun ertalab tashlab ketsangiz, ertaga обед gacha tayyor qilib beramiz, aka. Demak, 24 soat ichida tayyor bo'lar ekan, примерно. Bu ko'chib ketib yo shilinib ketmaydi, мойка qilsalar bo'laveradi bemalol. Bemalol, 5 yilgacha garantiyalarni beramiz, aka. Kelaverasiz. Xullas do'stlar, hozir pastga nomerlarni qo'yib o'taman. Bemalol telefon qilaverasizlar. Sizlarga sifatli shunaqa haqiqiy karbonni вид ini beradigan akvaprint xizmatlarini Muhammad Ziyo ukamizdan bemalol telefon qilib so'raverasizlar.